Bemor bo'lsa agar uzat titrab basar tanamni Robbim ayla ehtiyot xasta qilma onamni Ularsiz yashash og'ir tingla bir bor nolamni O'tinaman ey Tangrim xasta qilma onamni onajonim onamman Mehribonim jonimman Onajonim onamman Mehribonim jonimman Otamning ko'ngil ardog'i Jonajonim onamman Otamning suyukli yori Jannat ko'sham onamman Odamni jonini ayla omon xasta qilma onamni keltirdilar dunyoga ko'rdi qancha alamni chidadilar sinovda xasta qilma onamni Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz Suyun bobo restoraniga tashrif berganmiz. Bu yerda Oysadaf opamni 60 yoshlar bilan tabriklaymiz. O'g'illari Shuhratjon akam, Furqatjon akam, Yaponiya davlatidan Tokiodan, G'aylatjon akam nomlaridan kelinlar Zarim opam, Bahor opam, Nargila opam bilan nabiralari Amirjon, Vazira, Savlatbek, Muhammad Rizo, Maqsudbek, Mazmuna oilalar nomlaridan qolaversa Solih Xoy, Sabina Xoy, Sadiya oilalar va Said Usmonlar nomlaridan birgalikda xursandchilik ulashamiz. Assalomu alaykum, hurmatli jannat makon o'rtamizning farishta yuzli insonlari barchangizga xayrli kech, xayrli oqshom barchangiz albatta Suyun bobo atalmish chiroyli restoranda fayzli dargohda ko'rib turganimizdan, diydor ko'rishganimizdan bag'oyatda xursandmiz, mamnunmiz albatta bugun chiroyli koshonaga qadam ranjida qilishimizning eng asosiy sababchilaridan biri bo'lgan Oysadaf onamni davra markazga chorlab qoladim, shu yerda bo'lsalar guldurov qatnagarda qilgan edi. Bugungi tavallud ayyomida tug'ilgan kunlar bugungi shukrona oqshomlaringiz muborak bo'lsin. Bugun Oysadaf ona aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Bugun 60 yoshda 5-chi muchallani qarshi olayotgan ekansiz. Bugun sizga bir-biridan mehribon farzandlaringiz nomlaridan bir-biridan chiroyli sovg'a salomlar bilan tashrif buyurganmizki, nimagaki ancha bo'ldiki o'g'illaringiz murojaat qilib bizani mehribonimizni tavallud ayyomlari yaqinlashmoqda. Inshaalloh bizani onajonimiz, bizani mehribonimiz, oyoqlari ostida jannat bo'lgan jannat makonimiz 60 yoshlik yubileylarini qarshi olmoqdalar. Birinchi galda o'g'lingiz Shuhratjon akam nomlaridan, Furqatjon akamni Yaponiya davlatidan, Tokio shahridan, o'g'lingiz G'aylatjon akam nomlaridan. Qolaversa kelinlaringiz Zarima opamni, Bahor opamni, Nargila opam nomlaridan, nabirachalaringiz Amirjon, Vazira, Savlatbek, Muhammad Rizolar, qolaversa albatta Maqsudbek, Mazmuna oilalar nomlaridan, Solih Xor, Sabina Xor, Sadiya oilalar, Said Usmonlar nomlaridan, ya'ni barcha nabiralar nomlaridan bugun aynan sizga birinchi galda chiroyli guldastalar bilan tashrif buyurganmiz. Barcha farzandlaringiz nomidan aynan sizga atalgan chiroyli guldastalar bitta guldurov qatnagarlaridan birgalikda chiroyli gullar sizga muborak bo'lsin. Mana shu gullarga biz ham hamma ham chiroyli bo'lib, go'zal bo'lib yuring.
yuzingizdan kulgi ulaganingizdan tabassum armasin. Albatta, hal bu hammasi emas, hazillaringiz aynasi uchun bir-biridan chiroyli sovg'a-salomlar tayyorlab qo'yganingiz uchun Shukron aka, Sultonjon aka bilan gaplashdim. Akalar, hozir onajoningizni yonlarga tashrif buyursak, va onajoningizga nima deb qo'yasiz? Birinchi galda onajonimga kattadan katta rahmat aytib qo'ysangiz. Avvalambor, ijodob dunyoga keltirganlari uchun, bizga bergan ta'lim-tarbiyalari uchun, hamma-hammasi uchun onajonimga kattadan katta rahmat. Mana shu yoshga kiribmizki, birontani onasiga xos qiladi. To'g'ri, hammani onasi o'zi uchun yaxshi-yu, lekin bizlarni onajonimiz qo'shishsa, bizlarni onajonimiz bahisoli farishta, xonadonimizni farishtasi, bizlarni mehribonimiz, biz uchun eng yoshli navqiron umrlarni baxshida etdilar. Fazillari o'lsin, o'ssin deb tinim bilmadilar, umrlari mehnatda o'tdi. Lekin onajonim o'tdilarki, onajonim birovdan kam qimmatda bizlarni. Mehr muhabbatlari dunyolarga tatigulik. Bizlarni mehribonimiz, jannat makonimizga albatta eng chiroyli sovg'alarni olib boringlar. Hozir man tashqariga chiqib, o'g'lingiz bilan gaplashsam, Yaponiyada ekanlar, Tokio shahrida bandlar. Qaynajon aka, qaynat aka, hozir man kiraman, onajonimizga nima deb qo'yasam, birinchi galda barcha mehmonlarga alangali salomlar yetkazib qo'yinglar. Hammalariga alangali, salomchi salomlarim yetkazib qo'ying va onajonimga alohida qaynoq salomlar yetkazsangiz. Nimagaki onamni jonimdan ortiq yaxshi ko'raman. O'zlariga kam aytamanki, onajon sizni yaxshi ko'raman deb. Chunki tez orada telefonda ko'rishib gaplashib turamiz-u. Lekin shunday bo'lsa yetkazib qo'ying, onajonimni jonimdan ortiq yaxshi ko'raman. Va shu bilan bir qatorda onajonimni juda qattiq sog'inganman. O'zlariga hech aytolmaymanki, onajon sizni sog'indim, hech aytolmayman. Lekin onajonimni juda qattiq sog'inganman. Va xohlardimki, onajonimni 60 yoshlik yubileyimda bir dasturxonda o'tirib nishonlashni juda xohlardim. Lekin olisdaman. Albatta, onajonimizga eng chiroyli sovg'alarni keltiringizda. Aynan siz uchun esdalik portretlari bo'lgan, ham soatlar, ham esdalik rasmlari tushirilgan chiroyli suvenirlar sovg'alar. Aynan siz uchun barcha farzandlaringiz va kelinlaringiz nomidan g'uldiras stansiyaga chiroyli sovg'amiz borki, ya'ni qanaqa sovg'a desangiz, bu farzandlaringizni talab va istaklarga binoan dunyodagi eng chiroyli sovg'a. Ya'ni onajonimiz biz uchun bebaho insonimiz. Onajonimga bebaho sovg'alar keltirganda, aynan siz uchun dunyodagi bebaho sovg'alardan biri milodiy 611-yilda nozil bo'lgan, ismi Furqon, laqabi Majid bo'lgan, tili arabiy tilda nozil bo'lgan oyi Ramazon oyi nozil bo'lgan kecha Qadr kechasi bo'lgan Qur'oni Karim kitoblari aynan siz uchun farzandlaringizga maxsus sovg'alar g'undiras narsalar sovg'a qilaman. Otongacha Alla aytgan xabarlarga yaxshi ko'raman. Chiroyli sovg'a salomlar muborak bo'lsin. Kiyimdagi ajoyib bo'lgan sovg'a aynan siz uchun. Barcha o'g'illaringizni aynan sizga atalgan qalblaridagi sovg'alar, yuraklaridagi sovg'alar, ya'ni to'rt qator dil izhorlari borki, onajonimdan yoqlarga tashrif buyursangiz, qalbimiz nomalarni albatta o'qib beringizlar. Agar mayli desangiz, onajon men o'qib beraman. Farzandlaringizni aynan sizga atalgan to'rt qator dil izhorlari. Farishta onamga deb boshlanibdi. Mehribon, xushzabon, ko'ngli oppoq, so'zlari shirindur, qalbi yumshog'im, dilimga g'am qayg'u o'rnashgan onam, ko'nglimni ko'targan mehribon onam, barchadan mehribon, farishtam onam. Dard kelsa yengasiz,
bizga bildirmay. Bizni kuldirasiz, o'zingiz kulmay. O'zingiz u joyga bir bora bormay. Hoji inson bo'l deb duo qilganim. Barchadan mehribon farishta onam. Dardingiz onayim, Munis onajon. G'am ko'rmang, yuzingiz kulsin onajon. Bizning baxtimizga sog' bo'ling har on. Ozgina dard bo'lsam, doim bor ona. Barchadan mehribon farishta ona. Chiroyli uzatmalar va manzillaringizni qabul qilib olasiz. Yana bir bor bugungi bayramdan, bugungi xursandchilikdan, bugungi shukrona oqshomlar muborak bo'lsin. Albatta hali bu hammasi emas. Aynan siz uchun gandagajo bo'lgan sovg'a, chiroyli musiqa sovg'a bo'lib, davramizga yana bir bor Sherbekjon Ravshanovni chorlab qolamiz. Aynan sizga atalgan, ya'ni barcha onajonlarimizga atalgan chiroyli jonli tanzaya qo'shiqlar bilan davom etamiz. Marhamat, Sherbekjon Ravshanovga rahmat, arzim tajiz. Chiroyli qo'shiq. Some of them.
oğullarını, gelinlerini, huzur halatını görsün, nevara, çevrelerde, köylerde görsün, hamşa takkılar, köylerde görsün. Şu anda da çıkacağı Japon eteğimi gelip oğlumu, oğul versin, sınatörde hamlasını iştirak Boş bölüp yürüyün, nevaralarınızda huzur kalıvatını görün, nevara, evara, çevaralarınızda görüp huzur kalıvatını görüp yürüyüş nasip etsin. Oğlunuzun omudanım tabrikliyimin, umrunuz uzun olsun, her doyum külüp, kursançılıkta ütkazdırın. Yüzünüzden külgü tabasım hiç kaçın arımasın. Sol bölün, umrunuz uzun olsun, bize baktığınızda sol bölüp yürüyün. Gelinimde umurlar uzak olsun, yüzlere kırsınlar, ciyanlarımda huzur halıvatını görüp yürsünler. Hiç kaçın günlerde gam bulmasın, gözlerde nam bulmasın. Oğzuların böyle ülke bölüp yürsün. Hamişe konedonlarında böyle görsün. Hiç kaçın yaman kum kırmasınlar. Kamlı kogam umurlarını gelinimde ciyanlarımda versin. Soç dolumun kıynak bölüp yürsün. Allah rahmat kılsın rahmat. Amalay sobrunlar. Asıllı yüzlüğe kerem bala çakını vericene huzurum görürüm. Allah'ım kanca umur verdim bize sok selamet. Bana ne hoş bulun görürüm. Rahmat geldiğin o bana çıkaylı şoförlere gibi yapalım. Bahçede çıkaylı nasıl da takip ettik olalım. Zero bayram bayram dayımızı basamadın gerekten. Oh, my God.
boshlaymiz. Hamma biz yaqinroq turib olamiz. Instagram uchrashuvlar yozib olamiz. Maqsadlar avtobuslardan iltimos qiladi. Chiroyli qilib rasmlarga olib qo'ysinlar. Ham istalikka qoladi. Qolaversa sarimizdan orqalarga bo'qirlab qo'yamiz. Marhamat keldingiz robot fotosessiya. Barchani bir kelib taklif etamiz. Shu bilan bir qatorda davomli yana bir bosh shoping jarayon sharafini chorlab qolamiz. Chiroyli maxsus qo'shiqlardan davom ettiramiz. Marhamat keldingiz robot fotosessiya. Barcha yig'ilgan hurmatli mehmon va mezbonlarga bugungi oqshomingiz xayrli bo'lsin deymiz. Rahmat va sevgi.